Kelin ye. Ovqatingiz qachon pishadi? Hozir. 15-20 daqiqada pishib qoladi. Diyorbek. Kecha ustozingiz qo'ng'iroq qilgandilar. Darslarga bormay qo'yibsiz. Akiz eshitsalar xafa bo'ladilar. Siz aytmaysiz bilmaydilar? Bunaqada aynib ketasiz. Keyinchalik afsuslanib yurasiz. Kecha pastda sigaret chekayotganingizni ko'rdim. Bu odatingizni tashlang. Bo'lmasa... Bo'lmasa nima? Akam yetasmi? Diyorbek, men sizni foydangizni o'ylab gapiryapman. Sizga yomonligim yo'q. Ey, keni, menga aql o'rgatib turmang. Yosh bola emasman. Zarina. Zarina. Labbi. Bular nomisam. Kelganingizni sezmay qolibman. Sezmaysan-da, serialga mukkundan ketib qolganingdan keyin. Sigaret hidi qayerdan kelyapti? Bilmasam. Tushunmadim. İçkerde hem sigarete hidi. Endi aytmasam bo'lmaydi. Diyorbek sigaret chekadigan odat chiqazgan. Nimalar deyapsan? Nima Diyor sigaret chekarkanmi? Bo'lmagan gap. Diyor unaqa bola emas. Qanima, men sizni aldamayman-ku. Elyor aka, ukangizni tarbiyasi o'zgarib ketgan. Siz e'tibor bermayapsiz. Kechgacha ishda bo'lasiz. Meni gapimga quloq solmaydilar. Qo'shnilar oxirgi paytda shu diyorni juda ko'p gapiradigan bo'lib qolishgan. Qanaqadir bezori bolalarga qo'shilib qolgan emish. Dars haqida-ku umuman o'ylamaydi. Sen meni ukam haqida gapiryapsan, shuncha gapni? Diyor hech qachon bunaqa ishlar qilmaydi, tushundingmi? Men bilaman uni qanaqaligini. Avunda men aldamayman-ku. Sizni aldab nima qilaman? Og'zingga qarab gapir, xo'pmi? Kesa o'zim gaplashaman. Alo. Tushunmadim. Assalomu alaykum aka. Masan kutib o'tiribmanmi? Mana kelib qoldim. Tezlash. Xo'p aka. Xo'p. Assalomu alaykum aka. Yaxshimisiz? Said gaplarimni yaxshilab eshitdi. Xaridorlar bilan yuzma-yuz ko'rishish juda ham tavakkalchilik bo'ladi. Men tavakkalchi emasman. O'ylab ish qilishni ma'qul ko'raman. Ukam, ehtiyotkorlik zarar qilmaydi. Shuni bilsang agar, xitlar bu narsani sezgan ko'rinadi. Butun shahar bo'ylab ketimizga tushgan. Ha, aka, quloqlar ham ko'payib ketdi. Ana kuni o'zimizdan ham bittasi chiqdi.
qo'lga tushib qolib, sherigini ham sotibdi. Uni ham ushlashlarga sal qoldi. Yuribdimi o'zi? O'g'il bolada. U bilan aloqalarni uz. Nimaga aka? Sotqinlik. Shuni bilsang aka, ko'pincha oldindan o'ylanib, ataylab qilinmaydi. Unga irodani ojizligi sabab bo'ladi. Men senga aytdim-ku, tavakkalchi emasman. To'g'ri aka. Ano kim? Ha, Uma. Yangi bola. Mazasi qochyapti shekilli. Yangi bola degan, mana mana shunaqalarni tortish kerak. Shunaqa yoshlar bizga kerak. Aka, hali g'or emasmi? Agar g'or bo'lsa, unda pishirasan. Mana mana shunaqalar yaxshi. Hech kim shubhalanmaydi. Tushunarli. Mana sen menga qara, maktabga kira olasanmi? Kira olmaysan. Mana mana shu bola kiradi. Xo'jayin. Axlingizga yomon qoyil qolaman-da. Munda bir qoyil qoldirishdan urgan. Sizdan o'rganamiz-da qoyil qoldirishni. Aka, bizga ruxsat endi. Menga qara. Ho, yaxki. Bayaqki, mana manbi yangi mol. Bolaga berib sinab ko'rchi. Sovdan eplol yurmikan. Bo'ldi xo'jayin. Tushundingmi? Tushunarli. Bor davay. Bu yog'ini menga qo'yib bering. Alesan, zerikmadingmi? Sağ ol, bak, yaxshimisiz? Aka bor mana budan. Baqiyor. Ha, bratchka? Ishlar qalay? Yomon. He? Nimaga yomon bo'lar ekan? O'g'il bolada. Doim ishlar 5 bo'lish kerak. Aka, anavidan bering. Faqat qarzga. Yonimda pulim yo'q edi. Beraman aka, beraman. Yo'qolib ketmayman-ku. Bo'ldi, bo'ldi ukam. Pul ekan-o, toychoq. Berasa? Sen endi o'zimizniki bo'lib qolding. Sendan ayash yo'q. Bo'ldi aka. Mamun ol ukam. Rahmat aka. Mazaqal ukam. Bizi davrimizda. Bo'ldi aka. Rahmat aka, xursand bo'ldim lekin. Zarina. Zarina. Ha. Kim bor hammamda? Diyor kirganmidi? Ha, boya kirgandilar. Bir soatdan oshdi lekin. Nima? Diyorjon? Diyor. Ichkaridamisan?
Diyor. Diyor. Tushunmadim. Suvni ham ovozi eshitilmayapti. Diyor. Ukajon, gapirsang-chi. Agar ochmasang, ishingni buzaman. Meni qo'rqitmagan ukam. Diyor. Mana kalit. Diyor. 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 Oy. Diyor. Aka. Siz ham keldingizmi? Nima bo'ldi senga? Diyor. Nima bo'ldi? Ukamiz endi aka. Meni qo'rqitmagin. Ehtiyot bo'ling. Ukamiz. Bo'ldi. Hozir. Ey, Diyor. Diyor. Diyor, ko'zingni och. Ukajon, ko'zingni ochgin. Diyor. Ko'zingni och. Nima bo'ldi senga? Diyor. Diyor. Yaxshimisan? Nima bo'ldi? Nima bu? Sendan so'rayapman, shunaqa bola bo'ldingmi sen? Kinoyin sigaret chekadi deganda ishonmagandim. Mana bunaqa narsa nima bo'ldi bu? Mana shu narsani ichib nima topasan, ha? Nima topyapsan? Nima yetmayapti senga? Ha? Nima qo'qlayapsan? Nima qilib bu baloga kirib ketyapsan? Sen o'zi boshimga chiqarib yuborma. Bugundan boshlab ko'chaga bir qadam chiqish yo'q. Mana shu yerda o'tirasan. Nima endi uyda qamalib o'tiramanmi? Uy qizga o'xshab. O'chir ovozingni. Kim qo'yib senga gap qaytarishni? Bir o'limdan qolding, o'tirasan uyda. O'zi doim shunaqa. Men uchun siz hal qilasiz. Nima mumkin, nima mumkin emas. Nima qilishim kerak, qayerga borishim kerak, faqat siz hal qilasiz. Chunki men kichkinaman, ha? Siz kattasiz. Men nima xohlashim, nimani orzu qilishim sizga umuman qiziq emas. Nima bir o'limdan qolgani yetmayaptimi senga, ha? O'tirasan uyda. O'zi har doim shunaqa. Yoqqa borma. Hatto o'rtoqlarimni ham yoqtirmaysiz. Nima mumkin, nima mumkin emas. Chunki men yosh bo'laman, ha? Siz kattasiz. Mening orzularim sizni umuman qiziqtirmaydi. Nima istashman sizni umuman qiziqtirmaydi. Seni nima xohlashing ma'lum bo'ldi. Bu yurishingda sen ertaga o'lib ketasan. Tushundingmi? Yoshingni qara. Bir cho'pni u joydan bu joyga olib qo'ymagansan. Foydali ish qilmagan dorga balo bormi? O'tirmay ko'rchi. Mana shu ikki oyog'ingni urib sindiraman. Tushunarlimi gaplarim? Senga gapiryapman. Ey. O'zi senlarni mana bu uchun qamatib yuborish kerak. Ukam bo'lmaganingda o'zim bilardim. Hali bu bilan shug'ullanaman, o'ylamagan. Qutuldim deb. Hali hammasini bitta-bitta aytib berasan. O'zim ruxsat bermagunimcha hech qayerga chiqmaysan. Diyor xonasidan chiqmaydi, tushundingmi? Xo'p.
Menin ruxsatimsiz xonasidan bir qadam ham chiqmasin, xo'pmi? Xo'p. Nonkor. Qilgan ishini hazm qilib bo'lmaydi-yu, lekin gap qaytaradi. Elora aka, sal jahlingizdan tushing. Hozirgina mazalar bo'lmay qoldi. Ey, sen menga o'rgatmagan, xo'pmi? O'zi gaplaring tayini yo'q. Bir qarasa, erkalatvordingiz deysan. Bir qarasa, jahlingizdan tushundingsan. Qana qilib tushunish mumkin jahlimdan? Bitta-yu bitta uka mana bunaqa narsa ichib yursa. Ko'rganmisan avval shunaqa narsani uyda? Yo'q. O'zi nimaligini bilasan mana buni? Mana buni olib qo'y. Bu bo'yicha shug'ullanamiz. U bir narsa so'rasa, berasan. Ko'chaga chiqaman desa menga qo'ng'iroq qilasan, tushundingmi? Hushyor bo'l. Hammasi yaxshimi? Aha. Ovqatini berdingmi? Yo'q, mana endi olib kiryapman ovqatni. Yaxshi. Ko'chaga chiqib ketmasin. Xo'pmi? Bo'ldi, bo'ldi. Xo'p, e'tiborli bo'laman. Eshikni qulflayman. Xo'p. Yaxshi. Xo'p, yaxshi keling. Bo'pti. Diyorbek. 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 Ovqat yeb oling. O'zingiz ovqatingizni. Voy. Diyorbek. Nima Diyorbek? Yalmog'iz. Akam yo'qdi muloyimsan. Akam kelsa yomonlaysan, ha? Kizlamachi. Qoch o'limdan. Qoch o'limdan men ketaman. Akangizga hozir men nima deyman? Salom aytib qo'ysan, qoch. Chalpayib qopsan? Uydan qochib ketdi. Odamlarni qara. Kech bo'ldi degancha uyiga shoshishadi. Sen bo'lsang uyingdan qochibsan. Nima bo'ldi o'zi? Akam-da uyga qamab qo'ydi. Ha. Hayvonni qafasga qamagandekmi? Akaman deb endi xushiga kelgan ishni qilaverish kerak ekan-da. Akam o'zi bunaqa yomon odam emas. Kenayimda akamni aytadi. Uylanmaslardan oldin bir yaxshi bo'ladilar. Shu uylangandan keyin o'zgardilar. Uylandi-yuki azgin vaqtdan keyin menga e'tiborsiz bo'lib qolgan, bilmadim. Dori mutofob uyga qamab qo'ydi. Ha. Kim qochib ketdi miydi? Gap bu yoqda ekan-da, ha? Xo'sh. Endi qayerga borasan? Bitta o'rtog'im kiy boraman. Qayerda kiyursin-chi? Birga bo'lar. Aking seni baribir topadi. Ha? Sen yaxshisi. Men bilan yur. Siz uyizgami? Nima, boshqa tuzukroq varianting bormi? O'zi qayerga borgin kelyapti bu ahvolingda? Turishingni qara. Qayerga ham borarding? Ey, men o'ylagan joylar yer yuzida yo'q-da. Aka, anov joyga borib qolsam zo'r bo'lardi. Anov bor-ku? Peter Pan yashaydigan orol. O'zi Peter Panni bilasizmi? Anov bor, uchib yuradi. Ko'rganmisiz? Qaysi?
Peter Pan yaşadığı oral var ki. Ozu Peter Pan'ı bilesiz mi? Peter Pan? Ha, Peter Pan. Peter Pan deysen mi? Ana uçup yürüyordun bana mı? Katta bulmaydın. Ha, uşa uşa. Zor ake. Uçup getirdi, katip kemiydi. Akası yok, keneysi yok. İçin ağırlığı düşmüydü. Tırır ninden ne yaptı? Hop. Gittik. Peter Pan. Ha, borur. Ha. Yaxshi. Eplar erkanmi, savdani? Sotolar ekan. Kuzatishda davom et. Qayerga qoldik ko'cha? Qayerdasan? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qalaysiz? Rahmat, yaxshisiz. Yaxshi. Uydagilar yaxshimi? O'z yaxshimisiz? Ha, mana shu uyda bir bola turardi, sochlari o'sgan. Ana, ikkinchi qavatda turadiganmi? Ha, shunaqa. Lekin shuni qidirib yurgandim. Ko'rmadingmi? Yo'q, ko'rmadim uni. Qancha bo'ldi? O'zi anchadan beri uyga kelayotgani yo'q. Yo'q. Ha, shunaqa. Ko'rsang menga qo'ng'iroq qiling. Raqamim bor-a? Ha, bor, bor. Bo'pti, xo'p. Xo'p, sog' bo'ling. Mana. Hey.
Alay bir yakka. Oyuncağımı da senge. Mene. Bıçak ayı. Eh. Bıratışke. Kısganç. Yeah. Sen gapirishin kerak edi. Keladi, ketadi, o'rtoqlari bilan chiqadi, kiradi. Soat nechi bo'ldi soat? Qo'ng'iroq qilib aytdim senga, nima bo'ldi, qayerda, nima? O'ylab ish qilish kerak, kallani ishlatish kerak. Men bo'lmadi degani xohlagan ishini qilib yuradi degani emas-ku. Aka. Ha, shu ham ish bo'pti. Oldin bitta chaksam o'zi ta'sir qiladi. Hozir. Hozir ikkitasi ham yetmayapti. Nimaga bunaqa? Ozgina qursam ekan. Ha, aka jonim, sen ham yuribsan-da. Tabletkachi. Ha, qani? Mana. Haqiqiysi. Ey. Hoppa. Yig'ishtir buni. Yig'ishtir deyapman. Sen buni lazzatini tushunmaysan-da ukam. Mana. Sekin-sekin. Ey, senga gapiryapman. Ha? Yig'ishtir. Shoshmay tur. Alo. Alo. Pastga tush. Xo'p. Bo'ldi. Sen meni tushunmading shekilli. Yig'ishtir dedim. Hech tinchlik yo'q ekanda bu uyda. Ol bu yoqqa pichoqni. Mana. Men pastga tushib chiqaman. Tinchlikmi? Tinchlik. Mayli. Qayerdasan? Qayer diyorsan? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Yaxshimisan? Bo'ldi qali. Yaxshi bo'ladi. Yangi shogirdchi. Ha. Ishlayapti. Ishi balodik. Yaxshi. Menga qara. Biron ish kel chiqsa, sen javob berasan. Aka bilasiz-ku, xavotir olmang, ish kel chiqarmaydi. Haliga biz uni Peter Pan deb chaqiramiz. Nima u Peter Pan? Shunaqa multfilm bola ekan. Bo'pti. Endi yaxshilab eshit. Endi katta partiya kelyapti. Bolalarga hammasiga xabar ber.
uyaltırıp koymalarin. Hop aka. Hammen tayyor turlaring. Hop hop, tushundim. Bor hammaga yetkiz. Bo'ldi aka. Bo'pti. Assalomu alaykum aka. Va alaykum assalom. Alisan, o'tir mashinaga. Xo'p aka. Shuna qilib senga ish bor. Orqadagi sumkani ol. Orqadan? Bo'ldi. Voy. Bu mol. Zo'rku bu. Bu asl mol. Tushundingmi? Ish qilib parod qilib qo'ymasang bo'ldi. Bo'ldi aka. Buni bolalarga tarqat. Menga ishonsiz bo'ladi. O'zingga qara. Yablashamiz. Qalaysizlar? Anundan bormi aka? Bor ekan. Berasizmi? Avval pulni berlaring. Bizda pul yo'q, doridan cho'z. Voy, shunmadimi? Ur uni. Ma. Nima zo'rmisan-a? Ma. Ay. Ke. Mana, mana. Ana. Ana. Mana. Iya, ana ularni qarayapti. Ey, ey, ey. Qani ke. Surlaring. Qo'shdi. Ha, zo'r edilaringmi, ha? Qo'rqoqli. Qochib qolishdi-yu. Salom, bo'g'i yaxshimisiz? Ha, qalaysan? Qalaysan? Nimaga? Tinchlikmi o'zi? Ha, yaxshi. Ha, tinchlikmi? Nima bo'ldi? Eb. Pulga kelganda qochib ketmoqchi edi. Qani yurchi. Bo'ldi, bo'ldi. Elyor aka, ovqatlanib oling. Qornim to'q. Qo'y, tomog'imdan ovqat o'tmaydi. Elyor aka, bunaqada kasal bo'lib qolasiz. O'zingizni yeb bitirasiz. Sizning sog'ligingiz menga ham kerak, Elyor aka. Ukam haqida o'ylayapman. Ochma to'qma, sog'ligi qanaqa? Zarnigor qayerda bo'lishi mumkin? Shularni o'ylasam. Qana qilib tomog'imdan ovqat o'tishi mumkin? Xudo xohlasa, sog'-salomat yurgan bo'lishlari kerak, Elyor aka. Chiqib ovqatingizni yeb oling. Yana bir qidirib ko'rasiz. Yaxshi xabarlar bilan kelasiz, xudo xohlasa. Yomon xayollarga bormang. Hammasiga o'zim aybdorman. Ko'p erkalatvordim boshida. Bunaqa bo'lishini bilmasdim. Hech bo'lmasa tergab tursam bo'lardi. Oxiri nima bo'ladi bilmayman. Juda ham hayron qolyapman. Boshim qotib qoldi. Bo'ldi, sen borur, men o'zim bir pas turib chiqaman. Qo'ng'iroq qildim o'rtoqlariga. Hech kim bilmaydi. Chiqasizmi? Ha, chiqaman, bir pas turib. Xo'p.
Qayerdasan? Ey, ukam, ukam, qayerda yuribsan? Nimaga bunaqa qilyapsan, tushunmadim. Hammasini o'zim hal qilaman aka. O'zingni bos. Kutilmaganda shunaqa bo'lib qoldi aka. Menga qara. Endi nima deyman aka? Hozir o'tirib, o'zing tushuntirasan hammasini unga. Tush oldimga. O'tir. Gapir. Qancha zarar ko'rganimni bilasanlarmi? Aka, meni boshqa lojim yo'q edi. Nima qilishim kerak edi? Agar sumkani olishga qaytganda men tutib olishardi aka, keyin nima bo'lardi? Senga savol berdim men. Bilasanmi zararim qanchaligini? Dadang ish buyursa, dadangga gap qaytarasan. Menga emas. Dadam o'tib ketganlar. Dadam yo'q. Qo'shmin. Ichchigini olib tashimay bo'la. Dadeni onu yubara sankin. Aka, bola yoshlik qildi. Lekin? Nima lekin? Nima lekin? Men nima ammo lekin biroq deydigan kunlarga qoldimmi? Menga qara, menga konkret gap kerak, tushundingmi? Mano Peter Penin. Mani 50 ming ko'kiga tem olim yo'qotib o'tiribdi. Tushunyapsanmi shu gapni? To'lay oladimi o'sha pulni? To'lay olmaydi. Nima qilasan endi o'zing? Aka, hammaga ham bir marta imkon beriladi. Bolani kechira qoling endi. Ishlab to'laydi sekin-sekin. Mana men kafil bo'laman shunga. Hammasini to'laydi bu. Men tavakkalchi emasman. Buni bilasan o'zing. Bo'ladigan gap shu. Tavari puli yo'q. Aybdor bor. Aybdor yo'q bo'ladi. Mani ko'yinib tinchiydi. O'zi to'la olmasa, akasi bor. Akasiga to'latamiz. Akasi? Ha? Akasi bo'lsa yaxshi. Nima ish qiladi o'z akasi? Do'koni bor. Yarmarkada kompyuter, telefon sotadi. Unda akasiga qo'ng'iroq qil. Keyin bizni qo'limizdadi. Pulni olib kelsang, ukeni beramizdi. 5 kun muhlat. Yigitchaning hayoti, mamoti hal bo'ladi. Shu 5 kun ichida. Tushundingmi? Xo'p aka. Tushundingmi mana? Marras. Aka, men endi nima qilaman? Hech nima. Uyga boramiz. Akangga qo'ng'iroq qilaman.
O'shanda akajon, meni o'g'irlab ketishdi desang bo'ldi. Qutqaring deysan. Akam meni hech narsa yemaydi. Buni so'rgan pulni beradi. Kinchi. Kim shunaqa davom etadimi? Burkimas burkim meni militsiya tutsa, bular meni qutqarmasligi aniq. Yo'q. Selani onni yorib etib o'lish, qamalib ketish niyatim yo'q. Ha? Nimaga tikilib qolding? Ketdik uyga. Kun ham kech bo'lib qoldi. Hey, o, to'xta. To'xta deyapman o. Hey, to'xta. Sen bizni tushunmading shekilli, hey. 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 Kirpan, qanisan? Yangi bolamiz qochib ketdi. Qo'llarga yetkazlaring. Hammasi qidirsin. Hammasiga yetkaz. Qayerdan bo'lmasa, yer tegidan bo'lsa ham toplaring. Tushundingmi? Olaqa. Paket yutishdan boshqasiga yaragin mundoq. Xo'jayindan qarzing bor. Bo'pti. Bolalikdan birga o'ynagan akam, o'yinchoqlarga siylagan akam, qayg'urib ertamni o'ylagan akam, bugun men ozgina quchganda zafar, bemor bo'lganingda olmadim xabar. Ishongan tog'imsan o'zing g'ururim. Qalqonim eding-ku hammadan zo'rim. Kasal bo'lma endi ey ko'zim nurim. Bugun men ozgina quchganda zafar. Bemor bo'lganingda olmadim xabar. Yoshlik qildim, tajanglik qildim, ko'p yoshlik qildim, dilxullik qildim, dilxushlik qildim, nomard kimsalardan bo'lmadi samar, bemor bo'lganingda olmadim xabar. Haling so'ralmadim, yoshim to'kaman, nega asralmadim, istirob chekaman, qadringa yetmagan men qanday ukaman, dunyoga keltirgan bir pushti kamar, bemor bo'lganingda olmadim xabar. Gohida hayotni kuzatdim sokin, hatto begonalar jigardan yaqin, yanada ochildi ko'zlarim yorqin,
Men gödek ökeyni keçir bir sefer. Bimar bol yeni de almadın haber, almadın haber. Can ağam ulgaydım kalkanın bulay. Madarin yok mu ay dermanın bulay. Bir didarlaşaylik mihmanın bulay. Yanında yükseley men osman kadar. Bemar bo'lganingda olmadim xabar, olmadim xabar. Bolalikdan birga o'ynagan akam, o'yinchoqlarga siylagan akam. Qayg'urib ertamni o'ylagan akam. Bugun men ozgina quchganda zafar. Bemar bo'lganingda olmadim xabar. Olmadım haber, hey, bemar bo'lganingda olmadım haber, olmadım haber. Yelyor aka, Diyorbek keldi. Diyor? Aka, meni kechiring. Iltimos, kechiring aka. Endi bildim qadringizni aka. Kechiring. Seni qancha qadirdim. Hatto yomon xayollar ham keldi boshimga. Ichkariga kir. Yur. Kir uyga. Aka. Bo'ldi. O'zingni bos. Bo'ldi. Kechiring. Qayta bunaqa qilma. Alo. Bizona yugurgani somonxonigacha. Somonxonadan sug'urib olib, qushxonaga berib yuboraymi? Nima xohlaysiz mendan? Pishirlamasdan yashatmani. Pullarimni qaytarsan akanga ayt. Bo'lmasa so'yaman. Qilib qo'y. Agar xitlarga xabar qilsa, o'zini ham sog' qo'ymayman. 5 kun muhlat bergandim. 3 kun qoldi. Oof.
Zarina. Labeyl yaraka. Zarina. Tez bir yaka kara. Bana bunu al. İyi. Nima bu? Anu dükkanı sattım. Anu yanımdaki katta dükkan var ki. Kurgan sen, burç edeki. Çıralım. Ha, ha. O'shani olmoqchiman. Ancha yaxshiroq biznikidan. Assalomu alaykum, aka, yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Yaxshi bo'pti. Ehtiyot bo'lgin, bu katta pul, u bu kim ko'rmasin. Xo'p. Yaxshi berkitib qo'ygin, xo'p? Anu qarzlari bor, beradigan 20-30 ta. O'shalar kelsa, o'shalarni qo'shib, hammasini to'lab boramiz. O'shangacha ehtiyot qiling, xo'pmi? Ichkariga kirmaysizmi? Yo. Meni choyxona bor ekan. Bormasam bo'lmas ekan. Sen pulni ehtiyot qilgin, kelganda gaplashamiz, xo'p? Ehtiyot bo'linglar. Zarina. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qalaysan, yaxshimisan? Ha, yaxshi. Yaxshi keldingizmi? Rahmat. Namuncha qop ketdingiz? Ko'chada shovqin suronni eshitmadingmi? Yo'q, ahamiyat bermadim. Ko'chada qanaqadir bolalarga dori sotib yurgan bolalarni hammasini qidirib bitta-bitta ushlayapti ekan hammasini. Voy. Qo'yor. Televideniye kepti. Hammasini syomka qilyapti. Yaxshi bo'pti. Mahallamizdagi ko'p bolalarni aytayotgandi. Yaxshi bo'pti. Gapirma. Mana bu pulni Ano pulga qo'shib qo'ygin. Xudo xohlasa ertangdan yana qolgan pullar ham kelsa qo'shib to'lab boramiz. Sen o'qishlaring qalay? Bo'ladi. Yaxshi. Yelar aka, pul yo'q. Nima? Nima deyapsan? Pul yo'q. Yaxshilab qara. Voy xudoyim. Pul yo'q. Boshqa joyga qo'ygandirsan, qayerda bo'ladi? Yo'q. Mana shu yerga, shu yerga qo'ygandim rostdan, shu yerga qo'ygandim. Qana qilib bo'lmaydi? Men sefni ochdim. Keyin kirdim, pulni qo'ydim. Hozir qidirsam pul yo'q. O'ylab gapiryapsanmi, qana qilib bo'lmaydi pul? Esin joydami seni? Nimaga o'dirayapsan? Shu yerda edi, rostdan, aniq esimda. Lekin hozir turgan joyda pul yo'q. O'ylab gapirgan, hazillashmagan men bilan. Hazillashmayapman, pul yo'q. Top, qidir hamma joyni, men bilmayman. Qayerda bo'ladi pul? Do'konning puli. Boshqa joyga qo'yganimni eslolmayapman, aniq shu yerga qo'ygandim. O'zim esimda. Eshikni ochib ketmoqmiding? Yo'q, ko'chaga chiqmadim bugun. Topmasang men xona vayron bo'laman. Jinnimisan sen? Bundan boshqa tirichligimiz yo'q bizni. Nima qilaman, ko'chada qolib ketaman-u? Endi nima qilaman? Qidir hamma joyni, nima bu turishing? Bor qidir hamma joyni kovla. Boshqa joyga qo'ygandirsan. Boshqa joyga qo'yganim yo'q, mana shu yerda edi, Elyor aka. Qanday qilib turgan joyda yo'q bo'ladi? Yo'q, pul yo'q. Menga yo'q degan gapni ishlatma, topasan pulni. Qayerdan bo'lsa. Topaman. Qo'ygan joyimda yo'q. Thank you.
E turma meni aldım da kıdır dedim senge pulunu. Şu yerdeydi, şu yerge koy kendim. Bir tek yapma kaytar olmasına topuş kere pulunu. Kan akıllı bir yol oluşu mümkün. Ahır bana şu yerdeydi ko. Hazır polis bilen koşup koymak şeydim ki yok. Kendini mi buluşunu mi? Bu ar kıdır mam yollandı. Ne kadar kılayım size dersin. Başka hanelerini kıdır. Bir anı kıdır, bir anı kıdır. Kanaka adamsan uyudu bulup durup kanaka yukarlışı mümkün. Pul yok. Şunca pulu. Koçak'a haydiyemem. Topasan pulunu. Bu ne kadın mey? Kayırda buluşu mümkün turgan pul. O kez denen bir sorak koyayım. Ben dokonunu sattım. Şunu yapsam mı koçada kap gitemez. Ne bana sorayım hükümden. Uzun yukatken pulunu hükümden boyunca koymak için misin? Topasan pulunu için değil mi? Topasan. Aka. Men o'gandim pulni. Nima? Men non ko'rma aka. Men doim sizga suyandim. Hech kimdan kam qilmadingiz. Hiç nimani o'ylamay o'sdim. Keyin. Keyin. Sizga munosib ukam bo'lish o'rniga noma'qul ishlarni qildim. Ota-onamizning ruhini chirqiratib ko'chada nimalar qilganimni siz bilmaysiz. Men non ko'rman aka. Noshukur odamman. Shuncha qilgan ishlarimdan keyin ham meni yonimda olyapsiz. Tavba qildim aka, kechiring. Endi ko'zim ochildi. Tavba qildim aka, kechiring. O'zingga qaragan nima bo'lsa ham bundan buyon, tushundingmi? Bu oxirgisi bo'lsin. Seni adashganing bu meni ayib. O'zi ham ayib menda. Bor ichkariga kirsang ham. Meni kechiring. Tavba qildim aka. Keneyi, meni kechiringlar. Mandan ko'r kechiringlar. Tavba qildim. Tavba qildim. Bolalikdan birga o'ynagan akam, o'yinchoqlarga siylagan akam, qayg'urib ertamni o'ylagan akam, bugun men ozgina quchganda zafar, bemor bo'lganingda olmadim xabar, olmadim xabar. Ishongan tog'imsan o'zing g'ururim, qalqonim eding-ku hammadan zo'rim. Kasal bo'lma endi ey ko'zim nurim, bugun men ozgina quchganda zafar, bemor bo'lganingda olmadim xabar, olmadim xabar.